ismi ochiqlanmasligini istagan urganchlik ona ozodlik bilan suhbatda o'g'li xonanda navro'z sobirovning ashaddiy muxlisi bo'lgani televideniyada tinimsiz aylantirilgan shu qo'shiqchi konserti reklamasining ta'sirida uch farzandini olib konsertga borib qolganini aytdi sakkizinchi kanalda reklamasini qo'yib berganidan keyin o'g'lim shu konsertga boraman deb turib oldi shanba kunini kutdi biz bunaqa bo'lishini bilmagandik uch bolam bilan bordik tiqilinch sahna tomonga o'tmoqchi bo'ldik ko'prikda turib qoldik keyin shu hol ro'y berdi shu konsertni reklama qilishmasaydi men shu konsertga bolamni olib bormasa edim o'g'lim o'lmasa yedi deydi yig'i aralash ozodlikka gapirgan urganchlik ona sakkizinchi avgust kuni eslatamiz urganchdagi yoshlar ko'lida xorazmlik xonanda navro'z sobirovning xayriya konserti payti ko'ldagi ko'prik panjarasi sinib ketib o'ndan ziyod odam suvga cho'kib ketgan edi ko'prikni ustida edik odam shunaqa ko'p edi navro'zni konserti bo'layotgan tomondan davka bo'ldi oqim shunday tez keldi ko'prikni chetidagi temir panjarasi sinib ketdi ikki farzandim tushib ketdi kichkina o'g'lim qo'limda qoldi deydi urganchlik ona navro'z sobirovning o'sha kungi konsertida odatdagidan ko'p odam yig'ildi yuzlab odam tiqilinchda yosh bolalari bilan ko'prik ustida turib konsertni tomosha qildi tiqilinch konsertga farzandlarni yetaklab borgan ota onalarni o'zlari ham aybdor degan fikrlar yangradi bu borada urganchlik ona shunday gapiradi hech kim bolalarimiz o'ladi o'zlarimiz o'lamiz deb konsertga bormaydiku bunaqa bo'lishini kim bilibdi bolalarim o'ynab kulsin deb olib bordim o'g'lim reklamani ta'sida shu konsertga boraman deb turib olganidan keyin nima qilasiz televizorda reklamasini ko'rganidan beri shu kunni kutdi bolam oltinchi kunni kutdi o'ldi ketdi deydi urganchlik ona farzandi fojiada o'lgan urganchlik onaning ozodlikka aytishicha bosh vazir shavkat mirziyoyev shaxsan uni uyiga kelib taziya bildirib ketgan uyga kelib ketibdi xo'jayinim aytdi men qizim bilan kasalxonada edim bosh vazir kelib ketganidan keyin uni odamlari ikki qop un guruch shakar yog' berib ketibdi qo'chqar ham olib kelishibdi hukumatimizga rahmat ko'nglimizni ko'tarmoqchi bo'lyapti pul ham berishibdi qanchaligini bilmayman sababi meni hozir bunaqa narsalar qiziqtirmaydi hamma narsa berishdi lekin buni na foydasi bor qaytib kelmaydiku bolam deya yig'laydi urganchlik ona voqea guvohlari halok bo'lganlarning soni o'ttizdan ko'p bo'lishi mumkinligini aytishadi ozodlik xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasidagi o'z manbalari orqali falokatda aksar yosh bolalardan iborat o'n uch odam halok bo'lganini aniqladi o'zbekiston prezidenti topshirig'i bilan hukumat komissiyasi tuzildi urganchdagi fojia bo'yicha tuzilgan hukumat komissiyasi hodisa sabablarini o'rganmoqda lekin komissiya shu paytga qadar shaxslar javobgar shaxslarni aniqlagani yo'q yoshlar ko'li maskanida konsert paytida yuz bergan falokat bo'yicha mansabga sovqonlik bilan qarash moddasiga ko'ra jinoiy ish qo'zg'otildi ozodlik manbalariga ko'ra sakkizinchi kanal rahbari sobiq prokuror ulug'bek sobirov ham so'roqqa chaqirilgan lekin yoshlar ko'lidagi fojiadan uch kun o'tib ulug'bek sobirov boshchiligidagi xorazmlik qo'shiqchilar guruhi rossiya bo'ylab konsert gastrollarini boshlagani aytildi ozodlik muxbiri o'n birinchi avgust kuni rossiyaning talyatti shahriga yetib borgan ulug'bek sobirov bilan telefon orqali bog'landi biroq sobirov yoshlar ko'lidagi voqea bo'yicha ozodlikka gapirishni istamadi gapirishni